Assalamu alaikum aziz yurttaşlar, kadirli abunachilar. Bugün xudo xolasa bu videoni qilishimizdan asıl maqsad sizlar uchun qisqacha ma'lumot. Otash tuv jamoasida shu otash tuv o'zi xizmat faoliyati to'xtab qoldi. Buning sababini hamma biladi, chunki o'zlari videoga chiqqanlar. Shuning uchun ko'p odam o'ylaganki, otash tuv jamoasi o'z faoliyatini to'xtatdi, o'zi xizmatlarga chiqmaydi endi deb o'ylaganlar. Bir ikki marta ko'rishga odamlar ham aytdi. Lekin uning emas do'stlar, xudo xolasa bundan ham o'zim otash tuv shogirdi bo'laman. Yaxshi kunlaringizda hamisha shu yonimizda borib, xudo xolasa birgalikda ota-onalarimizni, barcha yaxshi insonlarimizni birgalikda tabriklaymiz. Hali bizlar ijoqlamiz to'xtagani yo'q. Qo'ldan kelgancha shu jamoamiz bilan birgalikda borib, xizmatlaringizni qilamiz do'stlar. Bemalol shu pastdagi telefon nomerlarga bog'lanib, qo'ng'iroq qilib chiqarasizlar do'stlar. Sog'lom va salomat bo'linglar. Bundan xudo xolasa ijoddamiz, qo'llab-quvvatlab turarasizlar do'stlar.